Yo, obunachilar hammaga salom. Bugungi videoda biz Blood Strike obunachim bilan ismlari Shahriyor, berkinmachoq o'ynaymiz. Unda video cho'zmasdan o'yinni boshlaymiz. Davay. Kim birinchi bekinadi? Qani ketdik. Mayli, men bekinaman. Obunachilar obuna bo'lib qo'yinglar. Da, to'g'ri. Men shu yerda jim turaman, o'tirib bekinib olsin, keyin video davom ettiraman. Xo'sh, mana obunachilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Enemy hit. Oh. Yip. Yo'q, ey. Voy. To'xtang. Voy. Yomon qochar ekan bu obunachimiz. Ha ha. Endi men bekinaman, yetdim. Qoyil. Endi siz bekinasizmi? Da. Bekindim, toping. Davay. Zo'r joyga bekin oldik. Qaranglar. Bu bola qayoqqa ketdi ekan ha endi? Topolmaydi. Javob. Oo. Ko'z ilg'amaydi buni qayoqqa ketganini. Da. Kirisalar bo'yicha chempion deydimi? Shunday, shunday. Topolmayapsizlar haliyam. Bunday qarasam bo'ladimi? Da bo'lar ekan, lekin topib ko'rmadim. Короче, sizga podskazka men kartani og'irdaman. Cheka taraflarida. Ha, o'q otib ham berdim. Sirazi qochamiz. Orqaga qaramay qochamiz dedik. Animatsiyani qaranglar do'stlar. Kimga bu o'yin kerak bo'ladigan bo'lsa, Play Marketda bor. Bemalol o'tib ko'rsangiz, skachat qilsanglar bo'ladi. Blood Strike deb yozsanglar chiqadi. Xo'sh, kim men bilan o'ynamoqchi bo'lsa, kommentariyaga ID'sini yoki nickini qoldirsin. Osonrog'i ID'sini qoldirsanglar yaxshiroq topaman. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Hali ham topolmayapti. Topgandan keyin video davom etkazaymi? Farqi yo'q bunga. Qilamiz do'stlar. Yarim soat bo'ldi, hali ham topolmadi. Zerikib ketdimi? Ketdim men, chiqaman. Nixva xva. Men bu yerdaman, o'n ekan. Qalay? Ko'rmadim. Yu! Nishatib. Qo'ch, yet qilib oldi. Ya, yo'qotib qo'ydi. Qo'ch. I. Orqangizga bitta qarang. Qalaysiz? Yet qo'ch. Biz bu tarafdan chiqmagan, bu tarafdan. Jonkam qoch. Nima dedingiz? Men sizni orqa tarafingizga chiqa bilsam, orqamdan kelib o'tiribsiz deyman. Ha. Naushligim yo'q-da. Bugun olishim kerak edi, ololmadim mana shunga. Ovoz sal eshita olmayapman. Bluetooth bor. Bluetoothda gapirganim eshitilyapti, o'yinda ovoz chiqmayapti. Yana yo'qotib qo'ydi. Qo'yli, qanaqa yo'qotib qo'yapsiz? Yumoy, zo'r joy ekan. Voy, tushib ketdim. Bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi. Короче, hali Hello. Hello. Yo yo yo. Qoch. Yomon qaytib qo'ydim. Qoch, kelyaptim, kelyapti. Qoch, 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 qoch. Yana yo'qotib qo'ydi. Yo'qotmadimi? Da, u nega? Aka. Yo'qotib qo'ydimi? Ye, yomon ekan. Yo'q, ey. Ching pastga. Orqangizda yuribman-u. Ko'rmadim. Yana bitta qarang. Alas. Voy voy voy. Internet ishlamay qoldi. Belayim bo'lmay, o'la. Voy, chiqa olmay qoldim. Qoy. O'zi ham videoda bitta qismi qochish bilan o'tib ketyapti. O'zi yo'q, ko'rmadi. Ke ko'ribdi. Qoch. Bir qochsangiz yomon qochar ekansizda. Ha, rosa mashq qildim-da. Oldidan chiqdim, ko'rmadi. Yo'q, mashqni ham ko'rmadi. Ye, ko'rdi endi. Endi voy. Voy, tiqilib qoldi. Bu yerdan chiqib bo'lmaydigan. Ye. Ye, chiqdi. Voy voy voy. 2 marta ursa o'laman. Ya ko'rib qoldi chiqqanimni, aylanib yuraveramikin deb o'ylabman. Urolmadi. Bolalar yana kim o'ynamoqchi bo'lsa, yana gap ID bilan nicklarni qoldirsanglar, birga shunaqa lobbylar qilib turamiz. Ya internetim ishlamay qoldi. Voy. Yana qochdik. Yo'q, ey, yo'q, yo'q. Endi o'laman. Endi aniq o'laman. Hozir bekinmachoq o'ynaymiz, undan keyin otishma qilamiz. Qayerga ketdi? Ya, menda internet ishlamay qoldi, do'stlar. Voy. O'ltirib ketdi. Da, bekining. Ishlamayaptimi? Yo, bitta ishlab ishlamay qoladi-da menda. Shunisi yomon. Davay bekining. 64 chiqyapti ping. 115 olib ketdi. Ha, yo 28 sekund qoldi, men qidirib. Topsam otib olaman. Davay. Chunki davay, otishma o'ynaymiz. Keyingisida. Hozir topsam otib yuboraman. Otishamizmi? Yo'q, topsam otib yuboraman. Cho'ta bu yerlarda yo'q, bu yerlarda. Yo'q, davay birga bir otishamiz. Qaytaligingizni bilmayman. Yo, bo'ldi, men o'rtada edim. Qanaqasiga yetkazdim? O, ana winner, ko'rdingizmi? Da, endi yana o'ynaymiz, faqat ash qurol almashadi, birga bir go bolalar. Do'stlar, mana biz birga bir endi otishamiz. Ovozim past borayotgan bo'lsa uzr, buni ham to'g'rilayman. Davay. Sizlarga ovoz borish uchun iloji boricha yaxshiroq o'ynashga harakat qilaman. Qayerdasiz? Ovoz bering. Uxlab qoldimi? Men qidirishim kerak endi. Voy. Ha, mana ekan. Ya gapiring, ovoz kelmay qoldi. Yon mikrofoningiz o'chib qolgan. Yomon katta karta ekan, bekor talab. O. Ha ketdi. Xo'sh ketdi. Tekin endi. Voy! Jonim yomon kamidi. Bitta gap gapirib qo'ying, hatyapsiz, zerikib ketdim. Ish qilyapsizmi? Uydagilar keldi. O, voy. O'tib ketib qoldi. Voy. Ko'rmadim. Ko'rdinglarmi? Bitta ham shot olmayapti bu bola. Shahriyor. Shahriyor. O'lgan joyingizdaman. Yo'q, oy, bekor bu yerda turibman ekan. Voy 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 voy, o'q qolmadi, ko'rdinglarmi? O'q qolmaganda otdi deb. Ha, bu bolani topdim men. Bekor qarab prisellab oldim, men. Prisellab qolib ketdi. Ko'rdim. Voy. To'xtang, o'qlab oling. Voy mazgi. Mazgi. 3-chi qo'lda ekanman. Pichoqlasam o'ta, o't ko'rdim. Yo'q, ey, qana qilib. Bu bola yomon o'ynab qo'ygan. Ko'ryapman lekin qayerdaligini. Bu vaqt derazadan qarayotgan bo'lsa kerak, adashmayotgan bo'lsam. Yo'q, bu yerdan qaramayapti. Tushadi-da. Aytdim. Qanaqa? Bu yoqqa qarab turadi, sraz bu yoqqa qarab. Shunga ayron. Tushadi. Da. Voy. Nishatdi? Hello, motherfucker. Yer! O'q tugadi. Voy! Mazgi. Do'stlar, mazgi so'kinishga kiradimi yo kirmaydimi? Shuni yozib qoldiringlar kommentda. Qaranglar do'stlar, mana kilcha. Uni kuchaytirish kerak. Kuchaytirish uchun material kerak. Material uchun donat kerak. Ha, donat deyiladi. Bu bolaga lekin. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Shu o'rtadan chiqib qolsa kerak. Yo'q, yo'q, qaloq ko'rdim men. Ko'rdinglar? Jon kamligida urdi. Qo'yapman. I'm sorry, so'kib yubordim. Shu joyini kesib boraman. Ey, orqaga qarang. Voy, zaryad qilmayapti. Bu bolaga o'zimni ko'rsatib qo'yishim kerak edi. Ko'rsatmasam topolmayman. Yo'q, yo'q, bu yoqdaman. Mashqurol yomon ko'raman. Kimga mashqurol yoqmaydi? Kommentariyada o'z fikrlarini qoldiringlar do'stlar. Voy. Oldingi o'yinda ham xuddi shu yerda o'ltirib qo'ydim. O, qachon edi u bu? Qachon edi? Qachondir edi? Aniq qachonligini bilmayman. O'sha bir o'ynadik-da, birla shu obunachim bilan. Yo'q, qo'y. Buni qaranglar, ko'rdingmi? Tez otar qurollar. Uni solishtirib bo'lmaydi-da, tegmay qoladi. Bilmayman, internet bilan yaxshilamayapti. Cho'tam nimaga? Ne, prisellama. Voy. Voy, yo'q, voy, nima bu? Minigunmi? Qanaqa o'takin? Qanaqa ko'rdi? Degan so'z chiquvdi. Qani endi bu bola? Mana shu pulemyot birinchi sekin boshlab turib, keyin tezlashib ketar ekan. Voy, chiqing ey. Video cho'zilib ketyapti. Ha, uni. Voy, voy. Voy, qanaqa. Voy, shu bolani ko'rdim. Yo'q, qochmang-da. Bu narsani endi buzdim-a. Cho'tta mana shu bola masjidlarda yurar edi. Yo'q, ketvaribdi. Va video tugab, 2,5 minut qoldi. Aylanib yurib o'ynang. O'g'lashini ko'ryapsizlar do'stlar. Ovoz chiqadi. Ovoz bor. O'qotganda ovoz chiqmay qolyapti. Ha, mana ekan. Voy, internet ishlamay qoldi. Yo'q, o'ldirdim. Nishatib. Yana bir marta o'ldirsam yutaman. Ey, keyingi qurolni yutaman. Qayerdan otdi? O'shdan chiqdi-da ovozi. Voy, qaramay turdim-u. Voy, haligi qurol olgan ekan. Jonni yomon olib qo'yapti, 42 damage. Ha ha, qanday? Ha ha, o. Boshqa qurolni yaxshi ko'raman. Tez o'qlaydi hamda tez otadi. Menimcha shu yerda tirilgan. Yo'q. Işte gördüm. Ve NPC kardeşler. Şagirt. Şagirt. Şagirdim yani. Ha shit ko'rdim. Shogird o'rtaga ke, video tugaydi hozir 30 sekund qoldi. Shogirdim ha, mana ekan. Shogird o'ldirdi. Double kill. Do'stlar qaranglar, mana shu qurolni yaxshi ko'raman. Nimaga ko'rmayapti bu? Mana shu o'qiladigan bosib tursanglar qurollar ko'rsatadi. Oho, yutdim. Ya, pervi. Bo'lgansiz. Nimaga gapirmayapti ekan shu qiziqda menga. Nimaga gapirmayapsiz? Buxoro. Alo, ha? Ovozingiz kelmayapti. Shak beryapman. Shakingiz ham eshitilmadi menga aytdim-u, oddiy telefonda ovozida o'ynayapman. Громкость past deb. Mayli, yana bitta oching. Faqat boshqacharog'ini oching, zonani boshqa qiling. Ochilmagan ekanda sizda. Faqat shu zona ochilgan bu. Bilmadim, hozir to'xtang. Keyin do'stlar, mana biz birga bir snayper boshladik. Bu 7 minutlik ekan. Haqiqiy naqada necha minut bo'lishini bilmayman. Shahriyor gapirasizmi yo'qmi? Zerikib ketdim. O, opasi jildi. Shu yerdan chiqishiga o'taman. Voy. Voy. Gel, nima qilyapsiz? Otib qo'ysa yomon hayron qolaman o'zi. Yo. Voy, gapirmayapti bu. Slishkim. Mana g'oyat. Obunachilar, biz obunachimiz gapirdi. Tili bor ekan. Mo, nima bu yoqqa ketyapti endi qiziq? Ya mikrofon ketdi mana. Ha, shu mikrofoningiz ishlamagan ekan, aytdim men sizga. Mikrofoningiz yoqib oling, trening qiluvdim rosa. Voy. O, aytdim-u, otib qo'ysa yomon bo'ladi dedim-u. Snayperchiski. Da. Da, bazadan bazaga turib otib o'ynaymiz, ey. Ye, bu gashda turibdi. Oy oy oy. Headshot. Headshotingga soni 5 shot. Headshotimga mana 5 shot. Ketdi. Oy, o'nta kallasini ko'rib qoldim, bir parchasini. Kallangning bir parchasi. Nima qilyapti bu yerda deyotgandim, yo'qotib qo'ydim, nima? Bazadan dovdim men lekin. Nima kirikam turganini qaranglar. Bu yoqdan chiqamiz desam, bu yoqdan qaranglar. Ajab bo'pti. Ajab bo'pti. Xo'sh. Mana. Men sizga voy demadi. Men uni hisob qo'ying. Odamga otish kerak-da, PUBG'ga o'xshamaydi bu. Masalan, mana qarab turing. Tegdi-yu mana. Yig'laysiz yana. Endi tegdi-da. Qurolim olaydi. Bittasiga bittasi sotyapman-da, men buni sal qiyinroq bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Oh, sani boshingdan aylangan. Qarab tur, hozir o'ldiraman. Chiqsa agar. Bitta sakrab otib qo'yay, chiqib qo'ying. Yo'q, shart emas. Yana bir yoqqa bekib olsagiligi u. Qada bu? Yo'q, ko'rinmayapti. Men boraman bu mol yoniga. Sota qo'zim. I bile. I mana ekan. Yo'q, ko'rdim bu yoqda. Ye. Voy, otishga qo'lim tegmay qoldi. Voy. Ham desa qotyapti, telefon to'xtang-da. Hozir men mana bu yerdan o'yin kuchaytirgich chiqmayapti-da. Bo'ldi. Siz yaramas meni otmoqchi edingiz hozir. Sizni shunday qilganingizga ham azoblanarli darajada o'limni istayapti obunachilarimiz. Obunachilar podishkada o'tiringlar. Podishka qilmaymiz dedi. Oh, Qazvomiz. oh. Voy, tegmay qoldi, sakrab turib urmoqchi edim. Yo'q, ey. Bitkazyapti 5-2. Mashqga choy ichmay, ovqat yemay, uxlamay. Shuncha trening qilib chiquvdim deb qo'ying. Voy, tegmadi, yana sakrab urmoqchi edim. Voy, yana tegmadi. Oh! Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi? Sakrab urdim. Miya. Miyaga tegdimi? Menda ping bo'lyapti shekilli, ovozi ham kelmay qoldi. Ye, qayerdan otdi? Ye, bili. Mana ekan. Chalashtasizmi? Ush. I. Ko'rdinglarmi do'stlar, oxirida tegdi, lekin men emas, bu o'ldi. Bu emas, men o'ldim. Qanday, ey? Men chiqmaydi deb o'ylagandim. Yaxshi. Men azobimni Ye. Bir bu yoqda paydo bo'lyapti bir. Ye. Va normalniy o'ynang, ey. Endi yo'q, ey, qanaqa qilib? Ha-ha. Yana bir o'ynash ketdi. Oh! Azoblash xizmati 24 ga yetdi, urdim zato. Mana hayot quchoqladingiz. Alamimni oldim deydi. Sening g'irt kirisa do'sting. Yangi videoga voy nom deyapti o'zim. Reaksiya tezda reaksiya. Da. Sizni reaksiyangizdan onani keti. Qani, chiqmaydi shunaqa vaziyatda. Saltilla do'stlar, mana shu yonma-yon turib o'ltirib beraman mana bu. Yujalla. Voy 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 voy. Yo'qotib qo'ydi. Voy tegmadi. Voy. Voy. Babur turaman. Man legenda dedi. Короче, do'stlar, video yoqqan bo'lsa kommentga o'z fikringizni va like bosib ketishni unutmanglar. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Endi keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar. Aytgancha ID va nickni qoldirish esinglardan chiqmasin, o'zingizlarni akkauntinglarda. Do'stlar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Короче, o'zinglar bilasizlar, like va obuna va komment yo'q bolalar. Xayr, joninglar sog' bo'lsin. Xayr do'stlar, obuna bo'lib, podpiska bosib qo'yinglar, omad. Ha, to'ppa to'g'ri gap bo'lsa. Shu bolaning gapiga like bosinglar do'stlar. Xayr do'stlar.